O'zgartirdim o'zimni, atrofim yoqmaganda. Foyda yo'q boshqalarni ayblab o'zimni oqlaganda. Yillar o'tib o'rgandim ko'p bilishga, intilishga, nimanidir xohlaganda. Qani edi menga ham kimdir shu gaplarni aytganda. Endi boshlaganda 16 yosh bo'lganimda, ko'zim to'la yosh bo'lganda. Ishon, hali oqlanadi barcha bu yo'qotilgan yillar soni. Konst. Seni qoningda jadidlar qoni. O'zing ham ishonmasang, orzularing ushalmaydi. O'zingga o'zing ishonmasang, hech kim ishonmaydi. Xohlasang ucha olasan, seni hech kim usholmaydi. O'zing ko'taril, yulduzlar oldinga tusholmaydi. Bilaman, ahvol og'ir ham, men ham o'tganman ko'changdan. Men ham jonimga tekkan, dimiqib yutganman ko'changdan. Nima ham o'zgaradi, lekin qamalib o'tirsang uchangdan. Men kurashaman oxirigacha, borim tukanman bu jangda. Kimsan, qaysi makon tomon? O'zing qayerdasan, qayerda xonadon? Agar hammasi bo'lsa yomon, dunyoni o'zgartir boshlab shu xonadan. Gapni cheki yo'q, xohlasang shu yerda qol, bahona bor senga. Bahona bor senga. Lekin yurganniki yo'l, dunyodan haqqingni ol, bu xona tor senga. Sen o'zmassan, o'zing bor seni. Bekorchi emassan, o'z mavzuing bor seni. Aniq maqsad va makoning bor seni. Harakat qilsang, olov kabi qoning bor seni. Sen yolg'izmassan, orzuing bor seni. Bekorchi emassan, o'z mavzuing bor seni. Aniq maqsad va makoning bor seni. Harakat qilsang, olov kabi qoning bor seni. Qayerda bo'lsamda, musofir yo talaba, men o'zbekistonlikman, qonimda g'alaba. Bu meni qonimda har kuni intilish, sal ko'proq bilishga, ishni yaxshiroq qilish. Bu meni qonimda yurish, mayli ba'zan qoqilish, yiqilsa yana turish, o'zimga kelajak qurish. Bu meni qonimda emas kuni bilan nolish, kechagi kunda qolish, kurashmasdan tolish. Bu meni qonimda emas yomonlik saqlab o'ch olish, harom haq olish, juda muhim eslab. Sen yolg'izmassan, orzuing bor seni. Bekorchi emassan, o'z mavzuing bor seni. Aniq maqsad va makoning bor seni. Harakat qilsang, olov kabi qoning bor seni. Sen yolg'izmassan, orzuing bor seni. Bekorchi emassan, o'z mavzuing bor seni.